Bugungi dasturimizda avtomashinalarning sotuvi haqida qisqacha aytib o'taman. Juda ko'pchilik menga savol yo'llab, boshlang'ich to'lovsiz, foizsiz, bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan uzoq muddatga, ya'ni 60-70 oyga juda ham jozibador ko'rinishda avtomashinalar sotishni va'da qilayotgan ayrim firmalar paydo bo'layotganini, ularga ishonish mumkinmi yoki yo'qligini so'rashmoqda. Ochig'i shaxsan men o'zim bunday firmalarga ishonmayman. Hech qachon ishonmaganman va bundan keyin ham ishonmasam kerak. Tekin pishloq faqatgina qopqonda bo'ladi yoki bo'lmasam arzonning sho'rvasi tatimas deyishadi. Ularning faoliyati moliyaviy piramidaga o'xshab ketyapti. Dastlabki mijozlar haqiqatdan o'sha mashinalarni olishadi, boshida barchasi ko'ngildagidek sipsilliq ketadi. Hattoki katta shovshuvlar qilishadi. Barchasi ishonchli ekanligini va xalqni ishontirish uchun videolar, rasmlar tarqatishadi. Lekin bunday moliyaviy firibgarliklarda doim o'rtadagi va oxirgi mijozlar puliga kuyib qolishadi. Hozir o'sha firmalar mashhurlikning eng cho'qqisiga chiqqan payti. Odatda amaliyotda ko'p kuzatiladi. Mana shunaqa paytlar firmalar pullarini maksimal yig'ib olib qochib ketishadi. Qog'ozdagi direktor qilib qo'yilgan bitta vakil javobgarlikka tortiladi va qamalib 2-3 yilda qaytib chiqadi. Lekin odamlardan olingan milliardlab pullarni hech kim qaytarib bermaydi. Esingizda bo'lsin, hech kim qaytarib bermaydi. Bunaqangi jinoiy ishlar oldin ham juda ko'p bo'lgan. Shu sababli bu kabi takliflarga ishonib qolmasligingizni tavsiya qilib qolaman. Ulardan mashina sotib olishdan oldin yaxshi iqtisodchi va moliyachilarning maslahatini oling. Katta ishonch bilan aytamanki, ular ham bu kabi firmalarga ishonmaslik kerakligini aytishadi. Videorolikni tomosha qilamiz. Oson yo'l bilan pul topishga harakat qilayotgan ayrim kishilar tomonidan fuqarolarning mablag'ini qo'lga kiritishda eng ko'p uchrayotgan holatlardan biri bu yuqori foizli ustama bilan qaytarish evaziga omonatlar qabul qilish, imtiyozli va qulay sharoitlarda kredit yoki foizsiz hamda davriy ravishda to'lash sharti bilan avtomashinalarni taklif etish. Shuningdek, investitsion loyihalarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash orqali korxonaning foydasiga sherik qilish kabi usullardan foydalanishga harakat qilinmoqda. Bularga ayniqsa avtomashina sotib olish istagidagi fuqarolarning qiziqishi tobora ortib boryapti. Bunda xizmat ko'rsatuvchilar tomonidan avtomashina oxirgi to'lov amalga oshirilgach yetkazib berilishi. Buning uchun 50-60 oy davomida kam foizli kredit mablag'lari ajratilishi yoki kelishuv bitimlariga shubhali bandlarning kiritilishi kabi qator shartlar ko'pchilikni tashvishga solmoqda. Shu kunlarda ma'lum muddatdan keyin yangi avtomashina yetkazib berish xizmatini taklif etib, azolik yoki dastlabki badal sifatida fuqarolardan mablag' yig'ayotgan turli nomdagi xususiy firma yoxud mas'uliyati cheklangan jamiyatlar o'zlariga fuqarolarni ko'p jalb etmoqda. Bunda ularning ijtimoiy tarmoqlarda tarqatayotgan reklamalari hamda yozma ravishda shartnomalar tuzayotganliklari fuqarolarning ularga bo'lgan ishonchini yanada oshirmoqda. Vaholanki, ular tomonidan tuzilgan shartnomalarning mazmun mohiyati og'zaki ravishda taklif etilayotgan xizmatlariga umuman to'g'ri kelmaydi. Hurmatli fuqarolar, ehtiyot bo'ling. Foyda ko'raman deb aksincha zarar ko'rib qolmang. Mashaqqat evaziga to'plagan boyligingiz, oilangiz, farzandlaringiz rizqini firibgarlar qo'liga berib qo'ymang. Ogoh bo'ling.